Assalomu alaykum. Jahon voqea hodisalari yana kun dajisi. Isroil harbiylari Eronning Damashq shahridagi konsulligiga aviazarba yo'lladi. Eron Islom inqilobi muhofizlari korpusining 7 a'zosi halok bo'lgan. Qurbonlar orasida muhim harbiy arbob general Muhammad Rizo Zohidiy hamda uning o'rinbosari general Muhammad Hodi Hoji Rahimiy ham bor. Eron davlat televiziyasiga ko'ra, hodisa joyida eronlik bir qancha diplomat ham halok bo'lgan va yana bir necha kishi yaralangan. Eronning Suriyadagi elchixonasi ham konsullik yaqinida joylashgan va Eron elchisiga ziyon yetmagan. BMTning rasmiy vakili Steven Dujarric isroilliklarning Eron konsulligiga bergan zarbasidan tashvishga tushganini bildirgan. Eronning BMTdagi missiyasi Isroilning Damashqdagi Eron konsulligiga berilgan zarbasini terakt deb atagan. Isroilning bu zarbasiga qat'iy javob qaytarish huquqini Eron o'zida qoldiradi degan mamlakatning BMTdagi missiyasi. Isroil harbiylari holat yuzasidan izoh bermagan. Isroil armiyasi G'azo sektoridagi Ash-Shifo kasalxonasini tark etdi. Harbiylarning 14 kunlik qamalidan so'ng bu tibbiyot muassasasi to'liq vayrona holatga kelgan. Isroil harbiylari kasalxonaning ko'plab bo'limlarini tibbiyot uskunalari bilan birga yoqib yuborishgan. Ash-Shifo hovlisidagi vaqtinchalik qabristondan o'liklar chiqarib tashlangan. Tasvirlardagi Rafiq ismli bolakay Ash-Shifo qamalini ochnahor o'tkazgan. Tibbiyot majmuasi atrofida Isroil askarlariga qarshi kurash olib borayotgan Izzaddin al-Qassam brigadasi shunday xabar bergan. Agar Netanyahu bolalarimizni o'ldirib va ochlik bilan qiynab bizni tanlagan yo'limizdan voz kechadi deb o'ylayotgan bo'lsa, unda u chindan ham muvaffaqiyatsizlikka uchrab yutqazibdi. Biz o'g'illarimiz va oilalarimizning qoni uchun qasos olamiz. Hamas g'arbiy sohildagi hukmron raqobatchi partiya Fathni Isroil bilan hamkorlikda ayblagan. Hamaschilarning iddaosiga ko'ra, Fath o'z xavfsizlik xizmati xodimlarini G'azo sektorining shimoliy qismiga insonparvarlik yuklarini kuzatib yuborish uchun jo'natgan. Hamasning G'azo ichki ishlar vazirligidagi yuqori martabali vakilining so'zlariga ko'ra, operatsiya Falastin ma'muriyat razvedkasi rahbari Majid Faraj rahbarligi ostida o'tkazilgan. Hamas xabariga ko'ra, Misr bilan chegaradagi Rafah nazorat o'tkazish punkti orqali yuk mashinalari bilan kirgan guruhning 6 nafar a'zosi hibsga olingan. Politsiya kuchlari qolgan a'zolarini izlayapti. Qizil yarimoy jamiyati yuk mashinalari bilan kirgan shubhali kuchlatarlar o'z harakatini to'liq Isroil okupatsion kuchlari bilan muvofiqlashtirib turgan, dedi Hamas vakili. Falastin ma'muriyat vakili bu ayblovlarni rad etgan. Eron Krokus voqealaridan avval Rossiyani terakt ehtimolidan ogohlantirgan deb xabar beradi Reuters. Rossiyadagi teraktgacha bir necha kun avval Tehron Rossiya ichkarisida yirik terrorchilik akti sodir etilishi to'g'risida axborotni Moskva bilan bo'lishgan. Bu axborot 3 yanvar kuni Eronning Kirmon shahrida sodir etilgan teraktga aloqador shaxslarni tergov qilish jarayonida olingan, degan nashr manbalaridan biri. Ikkinchi manbaga ko'ra, Tehron tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga vaqt va aniq nishon borasida muayyan tafsilotlar bo'lmagan. Uchinchi manba so'zlariga ko'ra, Eron yillar osha terrorchilik aktlari qurboni bo'lib kelayotgani bois, forslar hibsga olingan terrorchilardan olingan ma'lumotlar asosida Moskvani ogohlantirib qo'yish bo'yicha o'z majburiyatini bajargan. Moskvadagi Basmanniy rayon sudi Krokusdagi terakt ishi bo'yicha 10-chi ayblanuvchini sudgacha qamoqqa olish haqida qaror chiqardi. Tojikiston fuqarosi bo'lgan gumondor Yoqubjon Davlatxon Yusufzodani tergov hujumga bilvosita aloqador deb hisoblayapti. Sud majlisi yopiq rejimda o'tgan. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, Yoqubjon Yusufzoda teraktga aloqadorlarning biriga terrorchilik aktini amalga oshirganlikda gumon qilinayotganlar yashab turishi uchun o'z bank kartasidan mablag' o'tkazib bergan. Mablag'ning bir qismini u teraktdan bir necha kun avval, qolgan qismini teraktdan so'ng o'tkazgan. Yoqubjon 25 yoshda, uylangan, 3 nafar farzandi bor. Uylangunga qadar Moskvadagi qurilishlardan birida noqonuniy mehnat qilib kelgan. Basmanniy rayon sudi avvalroq teraktda bevosita ishtirok etgan 4 kishi, so'ngra ularga avtomobil sotgan oila a'zolari, terakt gumondorlariga kvartirasini ijaraga bergan qirg'izistonlik Alisher Qosimov,
Yana bir gumondor Lutfulloyi Nazrimadni 22-mayga qadar sudgacha qamoqqa olish to'g'risida qaror chiqargandi. Rossiya Ukrainada urush boshlangandan buyon eng yirik tank hujumini amalga oshirmoqchi bo'ldi va mag'lubiyatga uchradi deb yozadi Forbes. Rossiya armiyasi 30-mart kuni 36 tank va 12 ta piyodalar jangovar mashinasi bilan Avdiivka yaqinida ukrainlar pozitsiyasini yorib o'tishga urilgan. Jang Rossiya tomonidan ishg'ol etilgan Donetsk oblastidagi Toninka qishlog'i va Ukraina nazorati ostida bo'lgan Umanskiy aholi punkti oralig'ida sodir bo'lgan. Ukraina qurolli kuchlarining 25-chi brigadasi 48 ta jangovar texnikadan iborat yirik kolonnani payqab qolib, unga zarba bergan. Natijada Rossiya qo'shinlari 12 ta tank va 8 ta piyodalar jangovar mashinasidan ayrilgan. Forbes bundan ikkita xulosa chiqargan. Avdiivka uchun janglarda ko'plab texnikalardan ayrilib, g'arbga tomon yurishda piyodalardan foydalanayotgan Rossiya yana zirhli texnikadan foydalanishni boshlagan. Ukraina armiyasi esa o'qdori yetishmovchiligiga qaramay qat'iy mudofaani ta'minlay olyapti. Ular minalar, artilleriya, tanklarga qarshi raketalar va dronlardan birgalikda foydalanib natijaga erishmoqda. Rossiya armiyasi Toninka qishlog'i yaqinida ulkan yo'qotishlarga uchraganini rossiyalik harbiy muxbirlar ham tasdiqlagan. Ulardan biri sodir bo'lgan voqeada qanday qilib bo'lsa-da natijaga erishishni maqsad qilgan, u qadar savodli bo'lmagan qo'mondonlikni ayblagan. Bosh maqsad generallik rutbasi bo'lib, qolgan barcha narsa, jumladan insonlar hayotini asrash, keyingi planga o'tib qolsa, shunday falokat sodir bo'ladi deb yozgan harbiy muxbirlardan biri. Ukraina tomoniga ko'ra, Rossiya 2024 yil martida janglarda 28 mingdan oshiq askari va 5 mingdan ziyod texnikasidan ayrilgan. Rossiya Talibonni terrorchilar ro'yxatidan chiqarishga tayyorlanyapti. Rossiya hukumati Taliban harakati bilan bog'liq tushunmovchiliklarga nuqta qo'ymoqchi. Harakat Rossiyada terrorchilar deb topilgan va taqiqlangan, biroq mamlakat rasmiy shaxslari Taliblarning vakillari bilan, jumladan, oliy darajada faol aloqa qilishyapti. Shu bois hukumat Talibonni terrorchilar ro'yxatidan chiqarish haqida o'ylab ko'rmoqda. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi bu masala ayni damda Adliya vazirligi bilan ishlab chiqilayotganini bildirib, yakuniy qarorni mamlakat rahbariyati chiqarishiga urg'u bergan, deb yozadi TASS. Avvalroq Rossiya prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Zamir Kabulov Taliban delegatsiyasi 14-19 may kunlari oralig'ida Qozon shahrida bo'lib o'tadigan Rossiya Islom dunyosi forumiga taklif etilganini xabar qilgandi. Uning alohida qayd etishicha, jangarilar tomonidan shakllantirilgan hukumat Rossiya bilan aksil terrorchilik yo'nalishida muntazam hamkorlik qilib kelyapti. Rossiya Oliy sudi Taliban harakatini 2003 yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi qaroridan so'ng terrorchilik tashkiloti deb tan olgandi. Shundan keyin jangarilar 2021 yil avgustida mamlakatni AQSh harbiylari tark etgach, Afg'onistonda hokimiyatni o'z qo'liga olgan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin bu borada fikr bildirar ekan, Taliblarni avval BMT terrorchilar ro'yxatidan chiqarishi kerakligiga shama qilgandi. Bu bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimizning oxirgisi edi. Ertaga shu vaqtda ko'rishamiz.